Dasturimizni yoshlar masalasiga oid xabarlar bilan davom ettiramiz. Yoshlar ishlari agentligi direktori Alisher Sadullayev Toshkent viloyati Chinoz tumanida bo'lib, yoshlar muammolarini o'rgandi. Yoshlar balansini shakllantirish va yoshlar daftarga kiritilgan qatlam bilan olib borilayotgan ishlar bilan tanishdi. Ya'ni tanishuv jarayonida yer so'rab murojaat qilgan yoshlarga shaxsan o'zi telefon qildi va murojaatlar e'tiborsiz qoldirilayotganiga ham guvoh bo'ldi. Muhandis mahallasi Chinoz tumanining eng chekka qishlog'ida joylashgan. Aholi bilan suhbat jarayonida muammolarning aksariyati tuman rahbarlarining loqaydligi va suv masalasi bilan bog'liqligi ma'lum bo'ldi. Xullas, yechimini kutayotgan muammolar ko'p. Yoshlar ishlari agentligi direktori Alisher Sadullayev suhbat jarayonida har bir murojaatchini tinglab, ularning masalasini hal etishga yordam berishini ta'kidladi. Ism familiyasini yozib oladi, yordam kerak bo'lsa, vazirlik bilan gaplashib beraman. Agar qaytadigan bo'lsa-da, perevod qilaman desa. Perevod qilish kerak bo'lsa. Qozog'istondan qasin deb og'darish kerak bo'lib, Qozog'iston nomida. Endi ko'rasizlar-da, xo'pmi? Agar haqiqatdan qaytish kerak desiz, men olib o'zini nazorat qilib beradi, ko'rib. Nima qanaqa bo'lsa, perevodda muammosi bo'lsa, ko'rib beradi. Haftada suv chaqiramiz o'zini, suvimiz tugasa. Misol uchun men 30 ming so'mlik olaman, qolganini endi filak-filak qilib borishadi. Bizning muammomiz mana shu yo'limiz. Yo'limizga hech bo'lmasa shag'al to'kib bersa. Yo'lga mashina, avtobusmi, shu bitta nima qo'yib bersa, bolalarimiz bilan bog'lash uchun-da u. Anaqa, ha, tuman bilan ham bog'lash uchun i bolalarimizga maktabga birinchi o'rinda. Uyimiz avariya holatda, 4 ta farzandim bor. O'shanga yordam bersa yaxshi bo'lardi. Nima deyshti murojaat qilganingizda? Yordam beramiz deyishdi. Navbatdagi manzil Birlik mahalla fuqarolar yig'ini bo'ldi. Bu yerda 3332 nafar aholi istiqomat qilar ekan. Bu manzilda ayollar daftari, temir daftar va yoshlar daftariga kirgan aholi bilan ishlash tizimini yanada jonlantirish, ularni daftardan chiqarish borasida zarur chora-tadbirlarni amalga oshirish masalalari muhokama qilindi. Shundan so'ng Yoshlar ishlari agentligi direktori har bir yoshga 1 gektar loyihasi bo'yicha kimlarga joy ajratilgani bilan qiziqdi. Yoshlarga haqiqatdan yer ajratilganmi yo'qmi, shuni bilish maqsadida ularning ayrimlari bilan telefon orqali suhbatlashdi. Bu Abdurahmon va Sevaram telefon raqamimi? Ha. Bizga yoshlar daftari kirgan ekanlarda yer so'rab. Yer so'rab, ha, albatta, shunday. Yer oldilarmi, olmadilarmi yer? Yo'q, ha, bermadiku hali. Hali bermadimi? Yo'q, bermadi. Ekta kelina bo'sh bizda mana, men qanaqa bo'laman? Ha. Lekin daftarga olgan, to'g'rimi? Ha, ariza tashladi-da. Yaxshi, shu yoshlar daftari turibdi ekan, hozir biz shuni o'rganyapmiz. Tez kunlarda shu qayerda yaqin joydan yer topib, o'sha ajratish chorasini ko'ramiz biz. Xatlov natijalariga ko'ra, Birlik mahallamizda yoshlar daftariga 68 nafar fuqaro kirgan bo'lsa, ayollar daftariga 21 nafar o'z yo'nalishi bo'yicha muammosi bor ayollar kiritildi. 68 yoshdan 2 nafari doimiy ish joyiga ega bo'ldi. 32-tasi o'zini-o'zi band qilish dasturida ro'yxatdan o'tkazildi. Yoshlar daftarida turgan 2 nafar fuqaroga o'z tadbirkorliklarini amalga oshirish uchun 33 millionlik imtiyozli kredit ajratildi. Bugungi kunda o'z faoliyatlarini boshladi. Har bir yoshga 1 gektar loyiha asosida 26 nafar fuqaroga 0.25 sotix yerdan yer ajratib berildi. Chinoz tumanida bugungi kunda 136 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. Shundan 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgani 27 mingga yaqin. Ularning 2 mingdan ortig'i yoshlar daftariga kiritilgan bo'lib, hozirgi kunda 311 nafari ishsiz hisoblanadi. Yoshlarni ish bilan band qilish maqsadida 543 nafar yoshlarga 136 gektar yer maydonlari ajratilgan. 518 ming yosh bo'lsa, 518 ming yoshni 40 778 tasi Toshkent viloyatida o'zini g'oya fikrlari, takliflari muammolarini bildirib yoshlar daftariga kiritilgan. Endi ularning soni rostini aytsam kundan kunga ortyapti. Sababi prezidentimizni oldinga surgan yangi tashabbuslar, yer berish tashabbusi bor. Yoki misol uchun mana shu yoshlarni tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash uchun kredit berish masalalari bor. Buni eshitgan yoshlarimiz, yoshlar jamg'armasini o'sha yordamini eshitgan yoshlarimiz yana ham bizga murojaat qilyapti. Oldinlari misol uchun mana Chinoz tumaniga kelib o'zim ham ko'rganim. Bitta sohada ishlab turgan 1.5-2 million topib turgan yoshlar yaxshiroq imkoniyatda 3-4 million topish mumkin bo'lsa, bu yaxshiroq variantga qarab intilib. Bu ham iqtisodiy bir rivojlanishni ketma-ket bosqichlarida, chunki 1 million oylik topib turgan odam albatta 2-3 million topgisi keladi. Yoshlar muammolarini hal etish va ularning bandligini ta'minlash bo'yicha o'tkazilgan bu kabi jonli muloqotlar, uchrashuvlar hali davom etadi. Bektosh Azimov, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.